Ko'rishamiz, fragmentlarni qo'yamiz. Да. Assalomu alaykum hammaga. Hormanglar, bugun bayram. Juda mart oyi o'zi bayram oyi. Undan tashqari bugun mani tug'ilgan kunim. 13 mart, 8 mart, 13 mart, 21 mart va bugun Amitabh Bachchanni o'g'illari Abhishek Bachchan san'atkor tashrif buyuryaptilar, mashhur artist va o'zbek san'atkorlari, hind san'atkorlar. Do'stlik, bhai, bhai, bhai. Farhod akani kim tanimaydi? Hamma taniydi. Hindiston, Afrika, Malayziya, Singapur, любой joy taniydi Farhod akani. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, xursandman. Kayfiyatlarimizni ko'tarib Madaniyat ma'rifat telekanali. O'zbek, o'zbek. All right. Hello, namaste. Very happy to be here. Thank you so much for having us here. O'tgan holda biroz qarsaklar bilan kutib olsak. Namaste, namaste. Hello. Mr. Abhishek Bachchan. Tomosha qiling, a'lo kayfiyat sizlarni tark etmasin. Это сладость.